Fransiyada mana shunday joylari bor. Dushi bor mana. Dushi bu yerga qulflangan. 4 yevro to'laysiz. 4 yevro to'lab kelib, kalitni topshirib kelasiz. Bu kalitini beradi, dushni kalitini. Keyin mana bu yerga kir yuvyapman. Har bitta стоянка ga anavisi bor, mana, стиральный машина. Mana, 2 yevro. Apparatchasiga tashlayveradi. Keyin qo'shadi стиралка ni. Mana shunday. Сушилка si bunisi. Сушилка si ham 2 yevro. Buni ham apparatchasi mana. Mana qilib условия lari bor, ish qilib har bitta joyga o'tira olib dam oladigan joy. Fransiyada dam oladigan joy, parking. Shunday gaplar. Короче.